O'rtoqlar, hammaga salom. Sizlarga yengil olib kelib qo'ydik. Shim trikolarni xillari kelgan. Shunaqa keng triko shalvar xohlaganmidinglar? Kelinglar. Bu shalvarlar har xillaridan bor. Misol uchun, o'zim kiyib olganimdan широкий shalvar xohlaysizlar, sizlarga mana ikki xil rangida razmerlarimiz bor. Xohlasanglar, oversize fasonidagi ham bor. Buni akalarimiz kiyib ko'rishyapti, lekin hammaga yoqyapti, yechmasdan olib ketishyapti. Chochuv shalvarlarimiz hali ham sotuvda mavjud. Bemalol kelaverasizlar. Undan tashqari futbolka assortimentimiz juda ko'p. Yangi-yangi krosslar kirib kelyapti. Bemalol kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Sizlarga shimlarni zo'rlarini olib kelib qo'yganmiz. Shunaqa keng-keng shimlarni xohlasanglar, bemalol kelaverasizlar. Assortimentimiz juda ko'p. Shunaqalar xohlaysizlarmi, cho'mchakliklar, bunaqalar однотонный lar, bo'yi uzoq akalarimiz bemalol kelaverasizlar. Sizlarga shunaqa shimlar zo'r turadi. Undan tashqari yengilliklardan oversize shimlarimiz ham kelgan, har xillari kelgan. Bo'yi katta akalarimizga bu shimlar zo'r ketadi. O'rtoqlar, shu triko shimlarimizni reklama qilganimiz esinglardami? Hali ham sotuvda mavjud, lekin endi razmeri cheklandi, lekin masalaliga gap yo'q. Shunaqa gaplar, o'rtoqlar. Futbolka, shim, krosslarni zo'rlarini kelib xarid qilib kelsanglar bo'ladi. Adresimiz: Nukus kinoteatr, ikkinchi etaj. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatimiz mavjud.